tushunmasdan nima bo'lyapti, nima bo'lyapti deb qolyapmiz. Qaytaylik. Sizlar o'tirgan joyda charchab uxlab qolinglar, keyin turib yana dars o'qib ketinglar. Ishlamoqchimiz, universitetim bor ekan, nima qilamiz? Chiqarib oldi, darsdan chiqarib oldi. Kirmaysizlar dedi. Yuqoridagi pres yo'q-da. Siz eshitmasangiz, boshqa kim eshitadi? Ko'chalari kredittida qolgan paytlarimiz ham bo'lgan. Mentorimiz shunaqa proyekt berardi, deadline'ni shunaqa yaqin qurardi. Kiraman, kitobga qaytib, hech narsa bo'lmaydi. Olaman, proyekt ishlatishga bitta bo'lsam, qip-qizil bo'lardi. O'zing tashlayveraman dedim. Agar universitet tashlasang, biz bekorchi odam bo'lardik. Odam komfort zonasiga tushib qoladi, har doim. Bitta biraz o'tiraman, yo'qmi? Jiddiyam biznesga kirish uchun kam daftar o'qiysan, baribir. Eng oson 5 ta usul deydi. Top. Swipe qiling. Assalomu alaykum. Mening ismim Nodirbek. Hozirda Fido biznes kompaniyasida software engineer bo'lib xizmat qilaman. Va shu bilan birgalikda Inha universitetining 3-kurs talabasiman. Shu Unicorn'ga kelib 6 oy davomida o'qib shu kompaniyaga ishga keldim. Assalomu alaykum, mening ismim Ixtiyor. Yoshim 22-da. Hozirda Fido biznesda software engineer bo'lib ishlayman. Bundan tashqari o'sha Toshkent axborot texnologiyalari universitetida axborot xavfsizligi fakulteti 4-bosqich talabasiman. Shu Unicorn loyihasida sentyabr oyida 2021-yil kelib, 6 oy davomida tahsil olib, shu Fido biznes kompaniyasida hozirda ishga kirdim, ishga qabul qilindim. Assalomu alaykum, mening ismim Said Ali. O'zim Qashqadaryo viloyatidanman, yoshim 20-ga kiraman shu yildan so'ng. Chun Consulting firmasida texnik konsultant bo'lib ishlayman, ya'ni shu Java backend developer. O'zim hozir Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida o'qiyman, 3-kursda iqtisodiyot yo'nalishida o'qiyman. Assalomu alaykum, ismim Farruh. Yoshim 23-da. Hozirda JavaScript software engineer bo'lib, Conjoint Solution LLC da o'z ish faoliyatimni olib boryapman. Undan tashqari Toshkent axborot texnologiyalarida 4-kurs talabasiman. Yaqinda tugaydi. Tabriklaymiz. Xo'p, Unicorn'ga kelish juda ham qiziq bo'lgan, bitta juda ham qiziqarli voqea aytaman, faqat hayron bo'lib qolish yo'q, to'g'risini aytsam. Men PDP ni borligini bilmaganman. To'g'risi, bexazil aytayapman, PDP borligini bilmaganman. Qiziqarli bo'lgan juda ham. Xo'p, yurgandim uyda pandemiya paytida. Yurganimda o'rtoqlarim bor edi, dasturlashga qiziqib yurardi. Shular aytardida, yaqinda shunaqa PDP degan akademiya Unicorn e'lon qilibdi, topshirasmi, topshirasmi deb. O'zining ukam ham bor edi. Shuni topshirasmi, topshirasmi deb aytdi. Nima ekan dedim, "Ha, topshiraman" dedim. Keyin YouTube'da ko'rib o'tirsam, xayolim kelib qoldi. Videolar ko'rib o'tirdim, PDP deb yozdim. Qarasam chiqib keldi PDP. Nima ekan? Bu zo'r ketyapti. Ko'ryapman, Unicorn loyihasi ana qiling, sharoiti yo'q bolalarga shu bir ishga kirishgacha bo'lgan muddatda o'rgatamiz. Anaqa keyin shu to'lov bo'lmaydi, ya'ni o'qitish muddatida deb qiziqib ko'rdim. Keyin sirasi telefon qildim o'rtog'imga. "Qani, nima qilyapsan?" "Topshirdim" dedi. "Nima qilish kerak ekan?" desam, "Topshirdim, mana shunaqa shuni ro'yxatda o'tish kerak ekan." Ro'yxatda o'tdim, keyin qanaqadir bir 90 sekundlikmi video qilish kerak ekan. Shu videoni tayyorladik. Bir amallab 10 marta olib men hammada shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak menimcha. Shunaqa bo'lgan. Keyin esa nima bo'ldi? Qiziqarli voqea. "Davay, topshir" degan 4 ta o'rtog'im. Topshirdik. 5 kishi men bilan 5 kishi topshirdikda. 4 talasi qolib ketdi, men o'tib ketdim, endi ko'ringa. Vabshe g'alati vaziyat, hayron qolganman. Xuddi ularni oldirib g'alati bo'lib qoldimda. Matematikadan keyin shu ketdi, shu bilan shunaqasi boshlanib ketdi o'qish. Juda ham menga yoqdi. Ancha bo'lganda abituriyentligimni his qildim qaysir ma'noda. Abituriyent paytidagi o'qishimiz bor-ku, matematikadan, fizikadan qanaqa yotib olib o'qirdik. Mana shunday qilishga qaysir ma'noda majburam qilishdi.
Keyin qiziqib ham ketdik-da. Shunaqa boshlab ketdi o'qish. Zo'r. Shu bilan o'rganishni boshladik. Kelish istoriya zo'r ekan. Qisqasi, mana shu ish jarayoniga kirishgacha bo'lgan vaziyat juda ham qiyin bo'ldi. Tan olish kerak. Hammamizda shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak. Ayniqsa menda juda ham qiyin bo'ldi, to'g'risini aytsam. Stress oldim desam ham bo'ladi, 3-4 marta. Bitta lecheniya ham olish kerak orqasidan. Nima bo'ldi? Hozir front-end bo'lgan paytimiz HTML'dan boshlanadi o'tish. HTML, CSS bu coding emas-da, dasturlash tili emas. Sekin boshlandi. Yaxshi. U dasturlash normal ekan-ku. Menga ekan debman. Unicorn'ga kelmasdan oldin dasturlash haqida Unicorn'ga kelmasdan oldin shu tatuda o'qiganligim uchun C++ degan bir juda ham yangi dasturlash tili bor. O'shani bilardim oz-moz. Uncha tushunmardim lekin o'sha randni bosishni bilardim faqat. Keyin esa mana shu Unicorn'da qiyinchilik bo'lgan tomoni HTML CSS tugadi, Bootstrap'da ham o'tdik, zo'r. Qarasam UI chizolayapman, qo'limdan kelyapti. Keyin davay JavaScript'ga keldik dedi. JavaScript dasturlash tili ekan-da u. Keyin boshlandi birinchi stress. Bitta tushunmasdan nima bo'lyapti, nima bo'lyapti deb qolyapmiz. Qaytaylik, Bootstrap'ga qaytaylik. Shunaqa bo'ldi. CSS yaxshi ekan bundan. Keyin JavaScript'ga tushdi boshlari. Birinchi stress shunda olinar ekan frontendchilarda. Agar ko'rib turgan bo'lsa, birinchi stresslaringiz o'sha yerda bo'ladi aytib qo'y, aniq. Keyin esa undan keyin davom etish boshlari JavaScript'ga yo'q, kirib ketamiz. Yaxshi tushundim. Bitta narsani tushundim, mana shu o'qib mana bunaqa narsa ekanda. To'g'ri, qiyinchilik bo'lar ekan, lekin bitta zo'r tomoni, yoqimli tomoni bitta ochilib ketasiz-ku. Bir kun emas, bir kun tushunib qolaman. O'qiyverasiz, o'qiyverasiz, o'qiyverasiz. Bir kun ertalab shunday tursangiz, shunday bilargan bo'lib qolar ekansiz-da. Ketdi-da keyin kod yozasiz. Maza qilasiz, yozgan qo'yasiz. Bizda ham frontendchilarda kod yozamiz, Visual Code'ga, keyin bu yoqqa brauzerga o'tib, konsolga ko'rsatib ko'raverasiz-da. Tushunmaysiz, qayerda xato bo'lyapti. Har bitta liniyaga anaqa debug qilishdan oldin shunaqa o'rganardik-da. Keyin bo'ya bitta ochilib ketasiz-ku. Ketdi-da, ishlasan deb qilmaysiz. Kodni qo'rqmasdan yozaverasiz. Oxirida bosasiz-da randni. Yaxshi cho'tki chiqadi. Shundan keyin shu bo'yicha React'ga o'tdik. React boshlandi JavaScript'dan keyin. React yana bir muncha qiyinroq bo'ldi framework, lekin JavaScriptchalik emas. Redux'ga o'tganmiz. Redux biroz murakkabroq, lekin yaxshi juda ham. Keyin faqat zo'r tomoni PDP'da buni bemalol qo'rqmasdan aytadigan tomoni, menga yoqqan tomoni. Hozir bizda o'qituvchimiz Umid aka, EPAM'da Middle Plus programmist. O'sha kishi bizga hozirgi, imminda hozirgi paytda qo'llanilayotgan texnologiyalarni o'rgatdi. Mana masalan, Redux'da Redux Toolkit degan yaqin o'rtalarda chiqqan ekan, o'shani o'rgatdi. Keyin React Query degan narsa yangi chiqqan, GraphQL degan narsalar, mana shuna texnologiyalarni o'rgandik. Hozir shularni ishxonada ham ishlatyapman-da. Yaxshi foydasi tegadi ekan. Juda ham yaxshi, zo'r bo'ldi desa ham bo'ladi. Sizda Nodir aka? Men bu yerga kelmasdan oldin o'zi frontend bo'yicha o'qiganman, ishlaganman. Shuning uchun uncha qiyin bo'lmadi progress. Masalan, siz stressga tushdim dedingiz-ku, uncha stress bo'lmadi. Shu foundationga keldik, sentyabr oyi 2021-yil. Foundation normal o'tdi, C++. Undan keyin imtihon bo'ldi. Imtihondan shu asosiy kurslar boshlandi, Java. Java. Endi bizning guruhimizda siz aytdingiz-ku, Umid aka, yangi narsalar o'rgatiladi dedingiz-ku. Bizga ham shu Java kerak, yangi narsalar o'rgatardi. O'zidan masalan, hozirgi kerak bo'ladigan narsalar, yangi texnologiyalar chiqyapti-ku, kundan-kunga yangi texnologiyalar chiqyapti. Shularni bizga kelib o'rgatardilar. Keyin endi 2-3 oy Java Core o'qigandan keyin bizga database boshlandi. Databasedan ham ancha o'rgandik. Keyin Spring boshlandi. Uje biz tez ketdik. Tez ketdik. Masalan, 9 oylik planni endi qisqa muddatda o'tishga harakat qildik. Va qolgan masalan, muddat qolgan bo'lsa, yangi texnologiyalar va yangi narsalar o'rganishga sarflashni plan qildik. Endi Javohir aka bizga motivatsiya berardi. Shunaqa o'qingki dedi, o'tirgan joyingizda uxlab qoling dedi. Shu uxlagancha o'qinglar deb aytardi-da.
O'zlaringiz masalan yotoqqa borib, men uxlayman deb maqsadda borib uxlamanglar dedi. O'zlaringiz o'tirgan joyda charchab uxlab qolinglar, keyin turib yana dars qilib ketinglar dedi. Shunaqa. Zo'r. Chetki. Qiyin bo'lgan haqiqatan hammaga. Sizda-chi? Menda ham shu Nodir aka bilan birga o'qiganmiz, anaqada foundationda ham birinchi foundationchalik qiyin bo'lmadi. Tatuda ham o'sha C++ o'qiganmiz. O'sha bilimlarni yana takrorlash bilan bir oy o'tdik, imtihonni topshirdik, keyin javobdan keyin boshlandi, javoblarga birga o'qidik. O'sha yangi texnologiyalarni o'rganish biroz o'sha murakkabligi bor. Misol uchun javob harakatida o'sha birorta narsani o'rganmoqchi bo'lsak, birinchi sodda qismini endi unaqa sodda qism emas, birdaniga murakkab qismga o'tib ketiladi. Boshida tushunish qiyin bo'ladi. Misol uchun o'sha dars o'tayotgan vaqtda bir xil payt уже boshlanib qoladi, murakkab narsalar. Keyin o'sha siz aytgandaqa keyinroq misol uchun yana qayta-qayta o'qib, boshqa joylardan o'zimiz qo'shimcha o'rganib, shunaqa vaqtlar bo'ldi, bir xil payt rostdan ham stressga tushib qolasiz. Misol o'tayotgan narsa уже mavhumlik, abstraksiya paydo bo'lib qoladi. Keyinroq o'shani takrorlab shunaqa vaziyatlar ko'p bo'ldi. Keyin o'sha database bo'yicha ham bitta o'sha database emas, o'sha ko'proq yana parallel ko'rishga harakat qildik. Boshqa misol uchun o'sha PostgreSQL, Mongo bilan solishtirib, o'sha Mongo, Oracle, PostgreSQL hamma. O'sha qanaqa bir-biridan farqli joylari bor va har bir o'sha kelajakda misol uchun kerak bo'ladi, ishda nima farq qiladi, shunaqa joylarni ko'rib ketdik. O'sha yangi texnologiyalar ancha-muncha o'zimiz o'rgandik. Ancha qiyin bo'ldi 6 oy o'tish. O'sha 6 oyda ancha narsa o'rgandik, o'zimdan qo'shimcha o'qib, adabiyotlarni o'sha berdilar, mentorimiz o'sha adabiyotlardan foydalanib ancha narsa o'rgandik, lekin o'sha 6 oydan keyin buyog'i ishga kirganimizdan keyin hamma o'sha charchoqlar, hamma stresslar chiqib ketdi уже. Oylik olganingiz. Birinchi oylik olgandan keyin, oylik olgandan keyin hammasi esdan chiqib ketdi. Shunaqa bo'ldi o'qish jarayoni. Zo'r, zo'r. Saydal aka, sizda-chi? Men ham Javohir akada o'qidim. Nodir aka ertalab guruhda o'qigan bo'lsalar, men abiddan keyin guruhda. Lekin hozir qiziq qilmanda, tatuda o'qigansiz, tatuda ertalab qanday o'qiyasiz? Nima ko'ringa? Ertalab o'qiyachidingizmi tatuda? Tatuda abiddan keyin o'qirdim. Ertalab yo'q, unicorn dedi, tatuda abiddan keyin. Unga ham harakat qildim, iloji boricha yo'ldagi vazifalarni ham bajarib, tatuni ham parallel olib ketishga harakat qildim. Yo'lda endi asosan hozir 4-chi kursimiz, unaqa bizda kreditni sistema, katta nagruzka yo'q. Asosan o'sha baribir amaliyot, katta qismi amaliyot vaqtida ham o'sha baribir o'qishga sarfladim, PDP'da ko'proq narsa o'rganib. Shunaqa qiyinchilik bo'lgani yo'q, o'qish bilan parallel olib ketish. Asosan bu yoqqa ko'proq baribir e'tibor qaratdim, PDP'ga o'sha dasturlash o'rganishga e'tibor qaratdim ko'proq. Unicorn'ga kelganimda birinchi Mingueda yozganmizki, code blocks'da. C++. Birinchi marta ko'rganman shu dasturlashni, kod yozish nimaligini. Buxgalteriyadan kelganingizdan keyin boshqacha bo'lsa kerak baribir. Shu iqtisod bo'lgani uchun yo'nalishim iqtisod sohasida ketaman deb yurgandim. O'zim aslida matematikman. 7 yil matematikada tayyorlanganim uchun og'allarim hammasi men bilan matematika o'qiganlar dasturlash sohasiga ketib qoldi. Tatuga kirishdi yoki boshqa universitetga kirsa ham dasturlash sohasiga o'tib ketdi. Keyin hammasi menga aytadi, dasturlash kirsa matematika yaxshi, matematika zo'r dastur chiqadi. Matematika o'qiganmiz, o'qishga kirishdan oldin polli matematika bo'lib hammamiz zo'r dastur chiqadi. Keyin 3-chi kurs endi boshlanish arafasiga o'qituvchim ham aytdi, dasturlashga kir, og'allar hammasi aytganda tog'amga telefon qildim, qarshida paytim. Keyin Toshkentga ketaman dedi. O'qish endi boshlanayotgan payt. Nimaga desam, PDP'ga imtihon topshiraman dedim. Qanaqa imtihon dedim, keyin shoshilib turgan ekan, gaplasha olmadim. Shunda o'yga keldimda, PDP'da YouTube'dan qidirdim. PDP'da eshitgandim, o'sha og'allarim o'qigandi, lekin grant bo'layotganini eshitmagandim. YouTube'dan qidirdim, hamma grantlarni ko'rdimda, o'sha kun 2-3 soat ariza to'ldirdim. Keyin 2 kundan keyin telefon qilishdi. Ikkinchi fazaga imtihonga kirdim. Bir haftadan keyin ikkinchi fazaga imtihonga kirdim. Imtihon yaxshi bo'ldi, o'zimga uveren bo'lib chiqdim, faqat matematikadan imtihon bo'lgan uchun. Keyin o'qish boshlandi. Boshida C++ o'rgandik. Endi
oson bo'ldi boshda. Keyin string, array larni o'tganimizdan keyin birinchi marta ko'rishingiz. Boshda oson ekanki dasturlash deb o'yladim. Keyin string, array ko'rgandan keyin chiqqan yana qo'rquv bo'ldi. O'rganib, keyin imtihondan keyin imtihonni ham yaxshi topshirdim. Keyin Java boshlandi. Universitetda ham borib darsga faqat o'qib o'tiradik, kompyuter ochib, shu yaxshi o'qituvchilar universitetga indashmadi. Kompyuter darsga aytayam, kompyuter ochib, Java o'rganib o'tiraman. Keyin shu ishga topshirish ham ish qidirmayotgandim. O'zi hali yana 2 oy o'qishimiz bor, chunki universitetni bitirib, o'qish ishga kirmoqchi edim o'zimdan yaratib. Chunki hozir universitet 2 gacha bo'lsa, keyin ishga kirish part-time qiyin deb eshitgandim dasturlashda. Keyin o'qituvchimizga o'zi shu chun konsaltingni vakansiya e'lon qilishgan paytda o'qituvchimiz meni tavsiya qildilar suhbatga borishga. Birinchi suhbatim edi men. Bordim suhbatga, yarim soatdan sal ko'proq suhbat bo'ldi, yaxshi. Keyin shu bir haftadan ichiga ishga chaqirishdi, menga telefon qilishdi. Ishga olmoqchimiz, universiteting bor ekan, nima qilamiz deydi. Aytdim, 0.5 stavkada ishlashim mumkin, 1.5 oydan keyin universitetim tugaydi dedim. Keyin shu kelishib ish boshlandi. Hozir 1 hafta bo'ldi mana shu kelganimga. Birinchi suhbatdan shekilli. Kunik ketish qalay bo'lyapti masalan? Qo'pol qilib aytganda begona sirashlar yo'qmi ishxonada? Komanda endi yangi tuzilgan, chunki yangi proyekt. Endi ular oldindan birga ishlayotgan odamlar-ku, 2 ta junior, 3 ta junior bormiz hozir komandada. Hozir kelishib olib, 1 haftadan ichida ish 1 haftadan ichida deyarli unday boshlanmadi, chunki hozir arxitektorlar struktura qurishyapti. Endi dushanbadan narsa bo'lsa, yana bizaga task berishni boshlashadi. Noldan boshlangan proyekt. Endi kelinglar, nimani intervyu jarayoni bilan gaplashib chiqsak, ichga qiyinligi qanaqaligi va ishga kirgandan keyin rohat. Ish jarayoni haqida gaplashsak, menda bu jarayon ham juda ham qiziq bo'lgan. Hozir eshitsangiz, hayron bo'lasiz kerak. Qisqasi, ishga jarayoniga topshirish boshlandi. Nima deydi? Gruppadoshlarimiz topshirishyapti. Telegramda kanallar bor-ku, qanaqadir UzDevs, ClickJobs, shunaqa ustoz shogird ishlar o'qimayapti, bola topshiryapti. Men biroz qo'rqdim qandaydir. Nimaga unaqa bo'ldi? Ana o'sha paytda Redux dedik. Bu ozroq tushkun kayfiyatda Redux tushunmayapman. O'sha holatda edim. Bola lekin topshirishni boshladi. Birta reject olishni boshladi. Men topshirishga qo'rqib qoldim keyin. Keyin birta akalar shu yerdagilar maslahat berishdi. Nimaga dedi? Nimaga? Demak, sizga yozilmagan ekan. Shuning uchun bo'lyapti bularga masalan. Qo'rqmaslik kerak, topshirish kerak deydi. Birinchi topshirgan joyimga sirasizmi ham yaxshilab rezyumeni to'ldirdim. Rezyume to'ldirish juda ham muammo ekan. Chiroyli qilib, cho'tki qilib, o'g'ri rezyumeni ko'rib, keyin shunga qarab o'zimizga moslab nimani bilsak, bilargan narsam real bilaman. Rezyume bu sizning yuzingizda nima bilish kerak. Faqat yo'q, nega tayyorlashga qiynaldim? Rasm qo'ysammikan, qo'ymasammikan, dumaloq qilsammikan, to'g'richa qilsammikan, shuna fikrlar kelaverar ekan-da. Keyin yaxshilab tayyorlagandan keyin topshirdim birinchi joyga. Telegramda shuna topshirdim. Adresimizdan 1 minut o'tmadi. Shuna rezyumemni ochdi, siz javob yozdi. Yo, siz universitetda o'qiyapsiz ekan, bo'lmay ekan deydi. Shunda reject berib yubordi. Vaqt dedim, sen ozroq o'qib, ozroq kutsa bo'lardi-ku, 5 minutdan keyin yozsa bo'lardi-ku deganda. Keyin birinchi deb qoldim lekin. Keyin esa yo, aytdi yonimdagi ustozlar shuna, yo, unaqa qilmang. Ularga endi store kelmagansiz. O'zi to'g'ri kelarga ham joy bo'ladi. Shunaqa deb turishgandi. Keyin ikkinchi safar ishga topshirishimda yana bolalar topshirishdi, men topshirmay turardim. Bitta joydan shunday keldi, hozirgi ishxonamdan topshirish kerak, emaildan jo'natish kerak ekan. Tars jo'natdim, 70 taga bola yaqin jo'natibdi, qarasam, keyin ishga kirganimdan keyin bilishim bo'yicha. Shuna ikkita bolani qabul qilganiga, suhbatga men bilan ham bitta doston degan bola bor, shu kishini qabul qilgan edi. Keyin xursand bo'lib ketdi, xuddi ishga kirganday, hali suhbat. Xursand bo'lib ketib, yana motivatsiya deydimi, nima deydi shu narsani? Shunaqa olib, tayyorlanishni boshladim. Bugunsiga suhbat jarayoni boshlandi. 2 yarim soat davom etdi, adashmasam. Polnisda HTML, CSS suhbat qanchalik uzun bo'lsa, shu intervyu natijasi ham shuncha yaxshi bo'ladi, deb aytishdi. Shunaqa bo'lishar ekan haqiqatan. Shu bitta, men adashmasam,
savolga javob bera olmadim. Shu CSS HTML'da kurslar nima degan narsani. Qo'yam JavaScriptdan tushgan taskni bajardim. Anaqani HTML'dan beriladigan, undan tashqari o'zi umuman veb qanaqa ishlaydi? Mana bu berilayotgan ma'lumotlar HTTP protokoli asosida, HTTPS asosida mana shu SIP bo'yicha qanaqa ma'lumotlar almashiladi? Mana shu to'g'risida bo'ldi. Shularga ham menimcha yaxshi javob bera oldik. O'shaning uchun ham ishga o'tdik desam bo'ladi. Shu bilan boshlandi. Keyin 2 kundan keyin adashmasam javob keldi offer. O'zimiz xohlagan oylikda. Undan ham biroz yuqoriroq desa ham bo'ladi. Zo'r hammasi. Mendan keyin ishda biroz anaqa bo'ldi. Birinchi marta anaqa bo'lgani uchun, ishga kirganligim uchun ko'nikib ketishim. Где-то bir 4 kunda ko'nikib oldim, da. Yaxshi. Tez ko'nikibsiz. Sizlarda qanaqa bo'ldi? Mening ishga kirishim jarayoni o'zim Xorazmdanman. Maktab paytidan beri shu birga o'qib keladigan o'rtada. U men shu Spring boshlagan payti u Prey qilayotgandi-da. O'zi Tatoda o'qiydi, 3-chi kurs. Prey qilayotganda menga yordam so'radi. Sen Unicorn'da o'qiysan, u yaxshi bilasan, menga mana shu yordam berdi. Kechalari 1-2 soat Zoom qilardik. Prey'ga yordam berardim-da. Keyin shu o'rtog'imning tanishi bor ekan Fido biznesda. 10 yildan beri ishlar ekan. Shu Fido biznesda tanishi aytgan. Mana shu bola o'rtog'im aytganda, mana shu bola Unicorn'da o'qiydi, PDP'da o'qiydi. Yaxshi bola, bilim zo'r bola deb nima bergan. Tanish bilishlik qiyinmi? Yo'q, uncha emas. Uncha emas. Keyin u aytdi, shu bizning kompaniyaga topshirib ko'rsin dedi, rezyume yuborsin dedi. Keyin u kontaktini berdi, rezyume topshirdim. Keyin 2 kundan keyinmi chaqirishdi. Biz keling intervyuga dedi. Soat kechroq bordim, chunki ish tugagandan keyin bordik. Suhbat 1-2 soatcha bo'ldi. Yarmi nazariya, yarmi shu tez task berishdi. Tasklarni bajardik va shu oxirida keyin shu shaxsiy ma'lumotlar so'raldi. Keyin shu aytdi, tabriklaymiz, kirdingiz, yaqindan shu dokumentlarni taqlab ertaga direktorning yoniga kirgandan keyin ish boshlaysiz dedi. Shunda xursand bo'lib ketdim endi. Keyin chiqib oq, onamga telefon qildim. Tabriklang, ishga kirdim deb. O'zimdan ham ko'proq onam shu xursand bo'lib ketdi. Shunaqa. Oylik o'zimni qoniqtiradigan va undan ham ortiq yaxshi. Unicorn'ni bemalol shu kontraktni to'laydi. Sizdachi? Menda ham o'sha qiziq bo'ldi, o'sha bu yerda o'qishimiz hali davom etyapti. Endi 6-chi oyga kelganmiz. Endi asosiy mavzularni o'tib bo'lganmiz. Uje bizda ham boshlanyapti. Siz aytgandagi har xil o'sha saytlar qidirish internetda, Telegramda bu yoqda saytlarni uje qarash boshlanyapti. Undan oldin umuman ishimiz tushmagan, xabarimiz yo'q. O'shaqa uje tanishlarimiz anaqalari chiqyapti, rezyumelar chiqyapti. Biz ham tayyorlab, rezyume tayyorlab o'sha saytlarga joylashtirdik. Ha degan u yoqdan anaqa kelavermadi, chaqirishavermadi. Ko'p joyda nima deydan tajriba so'rashadi, shu middle senior experience so'rashadi. Biz endi hali anaqa ko'rmaganmiz, katta proyektda ko'rmaganmiz. Shunaqa deb ko'p joyda e'tibor ham berishmaydi, suhbatga ham chaqirishmaydi. Shu joyda birinchi savoli necha yil o'qitdingiz bor degan savol berishadi ko'pchilik. Ko'p joyda bizda ham o'sha qo'rquv boshlanyapti. Qanaqa bo'ladi? Ishga kira olamizmi? Nima bo'ladi? Qo'rquv boshlanyapti. Keyin shu o'qituvchimizni, mentorimizni tavsiyasi bilan Fido biznesda shu vakansiya bor ekan, shu yoqqa rezyumemizni jo'natdi. Keyin u yoqdan birinchi yozishdi Telegram orqali. Qanaqa o'sha ular ham proyekt so'rashdi. GitHub'da endi o'zimiz dars jarayonida yana qiziqib, darsdan tashqari qilgan proyektlarimiz bor edi. O'shalarni joylashtirgandik GitHub'ga berib, ularga ko'rib chiqishdi. Birinchi keyin yana o'sha proyekt so'rashdi, realni proyekt so'rashdi. Bu proyekt o'sha so'rashgan vaqtda bitta proyekt qotdik. Endi deyarli hamma mavzular, asosiy mavzularni o'tib bo'lganmiz. Kattaroq hammasidan foydalanib proyekt qotdik. Hali tugamagandi. Keyin ularga shunaqa deb yozdim. Ozgina shu proyekt ishlayapmiz deb. Shu bilan ular yozmadi. Keyin o'sha proyekt tugagandan keyin o'zim bir ana qildim, yozdim. Undan keyin nima bo'ldi, tugadimi dedi. Bir haftalami o'tdi oradan. O'zim kutib charchagansiz. Turib keyin o'zim yozdim. O'sha boshqa joylardan ham topshiraman, u yoqdan chaqirishmayapti. Keyin yozdim. Mayli dedi, suhbat qilib ko'ramiz deb. Keyin o'sha ertasi kuniga chaqirishdi suhbatga. Suhbatga bordim Fido biznesga. Keyin yoshroq aka bola suhbat qildi. Ular ham o'sha Tatoda o'qigan ekan, ularni ham
yaxshi bo'ldi chiqishib ketdi. Suhbat qilayotgan odamga ham baribir ko'p narsa bog'ladi, o'sha yaxshi chiqishib ketdik. Echarida endi o'sha. Yo'q, yo'qda ishlaydigan odam suhbat qildi. Senior suhbat qiladi-da. Hozir ishlaydigan odam o'sha suhbat qildi. Birinchi nazariy savol javob qildik. Nazariy yaxshi bo'lgancha bu yerda o'qigan bilimlarimiz bilan o'sha yaxshi javob berdim. Keyin masalalar berib ko'rdi, o'sha har xil LeetCode'dan, yo'qdan HR o'sha HackerRank'dan masalalar berib ko'rdi. Masalalarni ham birinchi oddiy nimadan boshlab LeetCode'da ham oddiy birinchi yechim topib olib, keyin sekin o'shani o'zlari ham yordam berib, keyin o'sha oddiy yechimda vaqt anaqasi bo'lib qoldi. Vaqt chegarasi qo'yilgan, yo'qda LeetCode'da masalalarda vaqt tashladi, keyin o'shani sekin-sekin optimallashtirib, o'zlari yordam berib, keyin suhbat masalalarini ishladim, deyarli hammasini o'sha optimallashtirib, 2-3 ta masala berib ishlagandan keyin o'sha birinchi o'zlarini bo'limi xodimi suhbat qildi. O'sha bo'limi rahbarini oldiga kirdik birinchi borib, keyin ular ham proyektlarimni so'radi, proyektlarni ko'rsatib, bu yerda qanaqa jarayon ketyapti, o'shalarni tushuntirib berdim rahbarga. Ma'qul bo'ldi. Keyin o'sha Fido biznes direktori bilan suhbatga qatnashadi, o'shandan keyin o'sha yaxshi o'tdi suhbatdan deyishdi, direktor bilan o'sha oxirgi nimalarni kelishib, shuna qilamiz dedi. O'sha kuni ertalab borgan bo'lsam suhbatga, abitdan keyin direktor o'sha vaqt ketib qolgan ekanda, abitdan keyin kelasiz deyishdi, shu bilan ketdim. Buyoqqa tatu, abitdan keyin tatuga bordim. Telefon qilishdi o'sha kunni o'zida, direktor bilan keyin chaqirishdi, borib direktor bilan suhbat bo'ldi. Direktor bilan yaxshi bo'ldi suhbat, shu bilan ishga qabul qildim. O'sha bir kunni o'zida hammasi hal bo'lib ketdi. O'zim ham xursand bo'lib ketdim, uydagilarga aytib ham xursand bo'lib ketdim. Oyliga ham o'sha kelishdik, direktor bilan o'zimiz xohlagandaqa, o'zimiz kutgandaqa oyligiga so'radim, berishdi. Hozir endi o'sha orada bir 20 kunlar bo'ldi ishga kirganimga. Boshida baribir qiyin bo'ldi, anaqa moslashib olish, ozgina hozir sekin-sekin o'rgandim. Bu yoqda jamoa ham rosa zo'r, bir 20 tacha odam bor timimizda. Hamma bir-biriga munosabat ochiq, do'stona munosabat. Zo'r yo'lda chiqish kech, uch 20 kunda ancha chiqishib, uni o'rganib, sekin-sekin moslashib. Shunaqa qiziq bo'ldi ancha ishga kirish. Qoyil, juda ham qiziq bo'lgan ekan. Saidal aka, nima gap? Sizda qanaqa jarayonda ketgan? Qancha bir hafta bo'ldi dedingizmi, hali? PDP ning o'rni ishga kirishda qanaqa darajada yordam bergani, kimda qanday bo'lgan? Menda PDP ni hozir umuman ishlash jarayonimda eng katta yordami, shu PDP tomonidan, PDPdagi o'quvchim tomonidan berilgan bilim juda ham katta ahamiyat kasb etyapti desam mubolag'a bo'lmaydi. Undan tashqari har xilcha anaqalar yuradi, miflar yuradi. Qarama-qarshi fikrlar yuradi. Qarama-qarshi fikrlar ham bor, o'qib qolaman kanallarda. To'g'risini aytsam, yashirmaslik kerak bu narsani. Bu unicorn'ga kelishdan oldin ham shu hamma narsadan o'tdik, imtihon hamma narsa bo'ldi, dars boshlanadi deyapti. Anaqadan ham o'tdik, nima deydi? Foundation kursdan ham. Realni o'zimiz soha bo'yicha dars boshlanadi deyapti. Qanaqadir shokka tushib qolganman, o'ylaganman. Hozir o'qisam, amallab tugatsam-da, hamma imtihonlardan o'tolsam-da, ish topolmasam-da bo'ladi. Ish bo'lmasa-chi keyin deganman-da. Keyin nima bo'ladi degan o'ylab qolganman. Har xil xayol kelar ekan-da odamlar. Hammada bor. Chunki nimaga bolalardan so'rayman, bittalar aytardi, bular pul o'rgatyapti deb qo'yardi. Lekin mana hozir shu jarayonlardan o'tib, tavakkalim, ya'ni risk qilishdan qo'rqmaslik kerak ekan. Lekin bitta narsa aytib ketishim kerak. Juda ham nima desam bo'ladi. Mana shu narsa birinchi o'rinda turar ekan-da. Hamma narsa o'z yo'liga ekan, o'qish, hamma narsa o'z yo'lida ketaverar ekan-ku, lekin niyat is number 1 ekan-da. Birinchi o'rinda turar ekan niyat. Ichingizda bitta narsa o'ylaysiz-ku, niyatni yaxshi qilish kerak. Qarang, tasavvur hozir uni anaqa vaqt orqaga qaytarsak, bir 6 oy oldingi mana shunaqa narsaga biron bir narsa, siz o'z firmangizda yo men o'zim firmamda yo siz o'z firmangizda ishlashingiz yo'q edi, to'g'rimi? Lekin ichingizda bir aynan mana shu firma emasdir, lekin o'ylagansiz ichingizda buni. Niyat qilasiz-ku, sof o'ylaysiz. Ana shu narsa juda katta ahamiyatga ega ekan. Menda barcha bo'ldi. Ishonch. Mana shu PDP'ni tugatib, aniq kiraman degan ishonch va niyat. Yaxshi niyat qilib. Ayniqsa, endi hozir darsa aytsam, o'ylardim, hozir tugatsam, qo'rqmasdan baland niyat qilaverish kerak ekan-da. O'ylardim, mana shunaqa tugatsam, mana shunchalik oylikka kirsam derdim. Ana shunaqa tugatib, ana shunaqa oylikka kirdim-da. Ya'ni, yo'q, zo'r, ana qilchaman, zo'r. Faqat hozir ham xudoga shukr, zo'r. Faqatgina aytmoqchi bo'lganim,
o'zingizga bo'lgan anaqani chegara qo'ymaslik kerak ekan o'zingizga. Baland anaqa qilaverish kerak ekan. O'zi keyin baland nimaga baland qilaverishga baland natija qo'yavering, o'z o'qitish sizni to'g'irlab qo'yadi joyingizga. Bir kun emas, bir kun shu niyatingizga yetsangiz, ya'ni niyat number 1 ekan, nima bilan? Niyatga bog'liq ekan ko'p narsa. Sizlarda qanaqa bo'lgan? Menda ishga kirish me'yordami, shu mentorimning kuchli bilimi va shu PDP tomonidan shu katta imkoniyatlar, sharoitlar yaratib berishi. Biz mana shu o'qigan payti, mana shu 6 oy davomida kechalari PDP'da qolgan paytlarimiz ham bo'lgan. Shu mentorimiz shunaqa proyekt berardi, deadline'ni shunaqa yaqin qo'yardi. Shu masalan, bitta katta proyektni 5 kunda tugatib kerak dedi. Keyin endi uni nima qilamiz-da? Hozir bolalar bilan tarqalib kelsak uyga, har kim qiyinchilik bor-da, bu hozir zoom qilish kerak bo'lmasa uyga borib, bo'lmasa qiyinchiliklari bor uni. Endi nima qildik biz? Bolalar bilan kelishib, davay shu PDP'da gaplashamiz. Shu kechasi hech bo'lmasa qolib kechasi bilan dars qilib chiqamiz deb gaplashganmiz. PDP o'zi 24/7 rejimda ishlaydi. 24/7. Qolinglar bemalol deyishdi, keyin qolib kechasi bilan dars qilib, proyekt qilib chiqqan paytlarimiz ham bo'lgan. Va shu deadline'ni oxirigacha tugatdik. Bo'lmasa chunki anaqa edi-ku, har oyda imtihon, sizlarda ham bo'lardi, har oyda imtihon, imtihonga yaqin tinimsiz o'qib olaman. Shu bitta guruhda o'qiganmiz Nodir aka bilan. Juda ham anaqa bo'lgan, muhit bu yoqda, atmosfera. O'sha bitta guruh bo'lsak, 20 ta odam bo'lsa, 4 tadan guruhga bo'linib olgandik-da, 4 tadan guruhga bo'linib, o'sha har bitta guruhga bitta, общий bitta proyekt beriladi, o'sha deadline qo'yiladi. Nodir aka aytgan, o'sha guruhga bo'lib ishlash ham ancha u yoqda, albatta ham shunaqa bo'ladi, bitta komandaga boriladi, guruhga bitta team leadga o'sha katta anaqa beriladi, mas'uliyat bo'ladi-da, team lead ko'p narsani Nodir aka o'zi ham team lead bo'lib ishlaganmiz. Ancha qiyin bo'ladi, o'sha deadline tugatish kerak, kechqurunlar qolib uxlamasdan zoomlar qilib, o'sha narsalar ham ancha foydasi bo'lgan, realni baribir o'z qo'ldan kelgancha harakat qilganmiz, o'sha deadline bor bu yoqda tugatishga zo'r bo'lgan. Undan tashqari ham umumiy PDP o'rtasida ham musobaqa bo'lganda, o'sha Telegram klonini qilgandik boshqa gruppalar bilan, o'sha Vitor bilan yig'ilib musobaqalar bo'lib turgan u narsa ham yordam bergan, o'sha boshqa tanishlar orttirib, foundationda ham boshqa o'sha guruhda o'qib, keyin yana bu yoqqa asosiy kursga o'tganiga bo'linib ketganmiz. U yoqda ham tanishlar bilan hozir gaplashib, ular boshqa yo'nalishda front end, flutter, ular bilan ham aloqa qilib juda ham katta yordam bergan. Yana bitta voqeani aytib o'tmoqchiman. Mana shu dekabr oyida shu Java Core tugash paytida shu Telegram bot bizga o'tilgan, shu Telegram botdan proyekt berib yuborilgan. Endi dekabrning oxiri, hamma uyga ketadi. O'zim Xorazmdanman. Endi hamma tarqalib ketdi. Guruhda endi team lead men qilib qo'ygandilar 4 ta odamga. Keyin shu uyga borib tarqalib ketdik nimagadir. Keyin qila olmadik proyektni. Vaqtida qila olmadik. Endi kelgandan keyin shu mentor so'radi. Yanvarning boshida so'radi, qani proyekt dedi. Qani proyekt? Qilinmadi. Qilinmadi proyekt. Keyin shunday qaradida shu team leadni qilinmagan komandaning team leadini shu chiqarib yubordi. Darsdan chiqarib yubordi. Kirmaysizlar dedi. Darsga dedi. Qancha vaqt darsga kirmadingiz? Shu kun kirmadim darsga. Keyin tilxat yozib, shu boshqa takrorlanmaydi. Oxirgi imkoniyatni olib shunaqa qilganmiz. Endi u qilingani, ya'ni chiqarib olgan sababi team leadga bo'lgan shu mas'uliyat. U team lead boshqarish kerak edi uni. Shu hammani agar u uzoq bo'lsa, masofa bo'lsa, uni hammasini birga yig'nab, bolalarni kelinglar shu proyektni qilaylik, ertaga so'raydi, deadline yaqin deb timnetning ham mas'uliyati katta. Jazo qatti bo'lgan. Hozir menga bitta narsani eslatib yuboringiz. Rostdan ham PDPning yordami sifatida mana shuni ko'rishimiz mumkinki, bizda agar bilmadim sizlar xabarlaringiz bormi yo'qmi, bizda hakaton bo'ldi, bir katta miqyosda. Vabshe, anaqani Express 24 saytini qilgandik. Eshitgandim. Ertalab soat 9 da start berilgan bo'lsa, kechki 6 gacha vaqt berilgandi. Ham anaqalari Figma berilgan, 0 dan UI dan boshlab to funksional listigacha qilib berishimiz kerak edi. Admin panel hammasi. O'shanda birinchi anaqani olganman. Nima deydi, mana ishda qanaqa holat bo'lishini birinchi o'shanda tushunganmanda. Boshlanib, anaqa birga ishlashimiz kerak. Hammamiz mana shu 4 talik bo'lib, bizda ham 4 ta 4 ta bo'lgan. 4 talik bo'lib ishlashimiz kerak. Undan tashqari mana bu sizlar ham ana qilasiz, GitHub bor. GitHubda bir-birimizni kodimizni pull qilib, push qilib mana shunaqa jarayon amalga oshirish kerak. Boshlandi, birinchi hammasi zo'r ketyapti, UI chizyapmiz, ikkita Muhammad degan bola bilan UI chizyapmiz.
Zo'r ketyapti. Ikki kishilar o'tirib, JavaScript bo'yicha funksionalligini o'zamiz deb kutishyapti ular. Bir amallab UI chizdik, berdik bularga. Zo'r voqea bo'lganda, anaqa webpack degan narsa bor bizda. Keyin yangi texnologiya sifatida parcel anaqa yandi, parcel o'rgatishgandi. Parcelga qiziqqanimda qisqa zo'r yozsa bo'lardi. Faqat eng anaqa tomoni qanaydi, qo'llanilgan joyini. Hali umuman anaqa ko'rmaganmiz, ishlatib ko'rmaganmiz. To'liq. Shuni ishlatamiz dedik. İşlatışlı başladık Express 24'de. Saat 1'e geldi de. Musabaka. GitHub'daki break yok da. Bak çıkıyordu da. Tınımsız da. Ben hiç bilmiyoruz da. Kıraman GitHub'a kaydı. Hiç ne zaman mıydı? Olamen break işlatışlı. Bitti bozamız. Kıyıp kızıl bulardı. Nimaklamız dedik. Böyle tüketemiz. Webpack'a kaydı zaten de. Kimi nimaklamız yaptı. Tüketemiz yaptı. Saat 1. Bak komayı. Kim? Oturduk da bir yarım saat. Demek işleş gereği dedi. Kim boshqatdan nuldan UI'miz tayyor edi, bitta olib qo'yganimiz bor edi. UI yana bir yaxshi funksionallikni qo'yib oldik tagining. Bitta berdik, webpackdan boshlab birga boshlar JavaScriptda. Yo'q, zo'r chiqdi keyin. Keyin yaxshi bo'lib ketdi. Nima demoqchiman? Mana xatolar ustiga qurilgan narsa yaxshi ekanda, tajriba orttirar ekansiz. Endi hozir GitHub bo'yicha zo'r bo'lmasa, middle bo'lib qoldik-da. Bemalol ishlatish bo'yicha hozir ishxonada ham bemalol ishlatyapmiz-da, ya'ni shuni ko'rasiz, noto'g'ri yozgan sirasiz tushunasiz. Hakodan esga keladi. Siz. Shunaqa bo'ladi. Saydalik sizda-chi? Menda ham qiziq voqea bo'lgan. PDP'da endi Java bootcamp boshlaganimizcha juda katta ikkilanish bo'lgandi. Shu kimni hammada bo'lganmi yo'q bilmadim. Lekin ko'pchilikda bo'lgan bo'lsa kerak. Boshlasammi yo'qmi? Ham men uchun yangi soha. Ham bu yerda tayyor buxgalteriya ishiman bor. Yomon katta ikkilanish bo'lganda. Boshqa sohani o'zgartirish kerak. Keyin bootcamp boshlangandan keyin bir hafta o'qidim. Ham nima desam. Boshida tushunarsiz bo'ldi ancha. Ya'ni birdan klasslarni ichida metodlar yozib boshlab ketdi. Boshda birinchi dars umuman tushunmadim shu narsani. Keyin ikkinchi dars asta-asta tushuncha bo'lib, bir haftadan keyin ham vazifalar qiyinlashishni boshladi. Ko'p vaqtim olishni talab qiladi, ko'p vaqt bir kun o'qituvchimiz talab qo'yadi, bir kunga kamida 8 soat dars qilasizlar. Keyin ham universitetda o'qiyman. Universitet bilan universitetda borsam vaqtim to'g'ri kelmadi. Ikkilandim, uydagilar bilan maslahat so'radim. Universitet tashlaydi. Universitet tashlagan qo'yishmadi uydagilar. Hammani shunaqa bo'lsa kerak. Universitetda yo'q, o'qiysan. Uydagilar tashlaydi. Shunaqa bo'ldi. Kelasini ham o'qiysan deyishdi. Keyin ikkilanib PDP'da o'qimayman bu masalada dedim. Va ulgurmayman o'qishga dedim. Chunki talab katta ekan PDP'da qo'rqdim-da boshlashga. Ha, tushundingizmi? Keyin Bekzot aka yozdim, mentorimizga yozdim. O'qiy olmayman, uzr dedim. Keyin Bekzot aka yozdim. Keyin chaqirdilar meni. Shu juda katta minnatdorman, rahmat aytaman. Olib qoldilar meni PDP'ga. Ketaman dedim, borib ketsang ketaverdim alla-da. Keyin shunday qarab, sen yaxshi bilading matematikani, boshda suhbat qilgandilar, har bitta o'quvchi bilan bir yuzma-yuz suhbat qilganda men tanib qolgandim o'shanda. Keyin sen yaxshi bo'lasan, qol, matematikani yaxshi bilib iplab ketasan. Aytgandim-da, xalqaro olimpiada chiqqanman, matematikani o'shlarni aytganimni eslab qolgandilar. Keyin uydagilaring bilan gaplashamiz, zadayni chaqirtiramiz, zadayga telefon qilaman deb yaxshi maslahatlar berdilar, olib qoldilar. Qoldim, keyin o'qishni boshladik. French suhbatdan ishga kirdim-da, shu eng katta yutug'im. Shunda davomlaydi. Anaqa bilan PDP bilan ham universiteti ham o'qish PDP'si bor bo'lgan, shu bolalarga ham maslahatlarimiz, o'sha o'qishni ham o'qib, paralel olib ketgan ekanmiz. To'rtalarimiz ham shunaqa ekanmiz. Ham universitetda anaqani birga olib ketish. Endi menimcha qaysidir ma'noda balki chopgan bo'lardi-ku, lekin ba'zi uydagilarni gapini o'ylaganmiz, to'g'rimi? Maslahatlashganmiz. Qaysidir ma'noda yo'q deyish sabablaridan biri bu yerda shu nima, imtihon qattiq, agar chopib yo'q. Endi eng birinchisi nima desam bo'ladi? Masalan, umuman PDPga mana shu undan jarayondan tashqari universitetni chopish haqida o'ylab ko'rgan paytimizda hamma ikkilari hech narsa o'rgatmayapti-ku, to'g'rimi? Qanaqadir ma'noda shunaqa, chunki bu yerda o'rgatilayotgan narsa ko'pligini munosabati bilan uni uydagilarga sekin tushuntirsak ham qaysidir ma'noda nega rozi bo'lishmagan, men o'zim shaxsiy fikrim
Ya'ni ular bizdan ko'proq bari bilishadi, qarang. O'ylashganki, balki PDP'dan haydalib ketsa, keyin universitetdan ham o'zi universitetdan tashlab ketgan bo'lsa, qaysi bo'lganda farzandimda hech narsa qolmaydi. Undan ko'ra, epl olsang, ikkalasini ham olib ket degan ma'noda, masalan, menda shunaqa bo'lganda, vaziyat sekin tushuntirganman-da, ya, mana shunaqa ekan. PDP degan anaqa bor ekan, o'rtoqlaridan anaqa qilib men o'tib ketdim. Men shu yergacha yetib keldim deb keyin aytganman uydagilarga. Ungacha bilishmaganlar. Keyin aytganman, shunaqa shunaqa ekan, programmistlikka qiziqyapman. Biz ham nima qarab, programmistlik sen o'z universitetni bitirsang shunaqa bo'lmaysanmi degan. Keyin yo'q deb boshqadan tushuntirganman. Hozir boshqacha, u boshqacha programmistlik deb tushuntirganman. Keyin ha, yaxshi, unda o'qi, uni ham o'qir dedi-da. Ha, o'qiyman deb keyin sekin tushuntirishni boshladim. Faqat men universitetda nima qilishim kerak edi desam, nima dedi? Ya'ni universitet tashlamadim, xuddi sizlar kabi. Birlashtirib o'qidik. Qaysidir ma'noda karantindagi boyagi 14 kun o'qitib, javob berib yuborib, mana shunaqa vaziyat bo'lgani plus bo'ldi, to'g'rimi? Hammamizga. Ko'proq bu yoqqa kelishga to'g'ri keldi. Bo'lmasa o'qish paytlari mana shunaqa vaziyat bo'lardi. O'tirardim. Dars 4 soat dars ertalab shunday o'tirib soatga qarab 12:30 bo'ladi, chopardim universitetga. Birinchi parada em bo'lmaydik deb chopardik-da. Hozir kelgan yoshlarga maslahat bergan bo'lardimki, yaxshilab o'ylab ko'rishini maslahat bergan bo'lardim. Nimaga? Universitetda chopvorishga unchalik shoshmasin. Nimaga? Chunki PDP'dagi 6 oylik front end yoki 9 oylik Java backend mana shunaqa yoki Android yo'nalishlarida o'qish shunchaki imtihonlardan o'tdingiz, ingliz tili, matematika yo zo'r, zo'r. O'tdingiz, foundation'dan o'tdingizdir, lekin undan keyin har oyda asosiy yo'nalishingiz bo'yicha core, ya'ni chuqur imtihonlar bo'ladi. Bu imtihonlar oddiy universitetdagi SSC imtihonlari kabi emas, yoki oddigina imtihon emas, hech narsa bo'lmaydigan. Bunda kalkulyatorni yiqasiz. Bitta xavfli tomoni aytib o'tib ketish kerak, tomoni bo'ldi, o'qishdan yiqilasiz. Tugaydi hammasi. Keyin o'sha vaqtgacha bo'lgan pul. Keyin eng yomon tomoni o'sha vaqtgacha bo'lgan pulni qaytarib berishga majbur bo'lib qolishingiz aniq va o'sha holatga kelib qolishni endi hech kim xohlamaydi-yu, lekin bor narsa aytish kerak. Nimaga? Biz guruhimizda shunaqa bolalar, shunaqa bolalar bo'ldi. Ya'ni imtihondan yiqilgan. Endi unday aynan u bolani balki bilmadim nima vaziyat, qaysi vaziyatga taqozo etib aybdor bo'lyapti, uni bilmadim-ku, lekin o'shanaqa vaziyatlar bo'ldi. Imtihonda yaxshi o'qimasdan yiqilgan yoki bo'lmasa darslarga o'z vaqtida qatnasha olmasdan ketma-ket darslar qoldirish oqibatida haydalib ketgan bolalar bo'ldi. Mana shunaqa vaziyatlar bo'lib qolishini inobatga bo'lib qolish mumkinligini inobatga olgan holatda B plan sifatida men universitetni agar 3-4 bo'lsa ayniqsa tashlamasligini maslahat bergan bo'lardim. Bir bo'lsa o'ylab ko'rsa bo'ladi. Bizda ham ko'p bo'ldi, biz guruhda ham o'sha boshida ko'p edi, universitetda o'qiydigan bolalar ko'p edi o'sha guruhimizda. Keyin uju anaqani ko'rgandan keyin, talabni ko'rgandan keyin universitet ko'pchilik o'sha 1-2 kursda o'qiydiganlar ziyodan universitetdan ketdi. Keyin universitetdan ketgani bilan baribir hammasida ham natija bo'lmadi. Nimaga o'sha natija bo'lmadi? Chunki ularda vaqt ko'p. Vaqt ko'p bo'lgani bilan uni men to'g'ri boshqarish kerak-da, to'g'ri time managementga balki anaqa qilib. Bizda universitet qaysidir ma'noda yordam ham berishi mumkin. O'sha intizomga baribir o'rgatadi, qanaqadir disiplina bo'ladi-da. Universitetga ham borib, u yoqda ham o'sha vazifalarni bemalol bajarib o'tirishimiz mumkin. Keyin o'sha siz aytganingiz rostdan ham universitetda u yoqda voz kechgandan keyin bu yoq hali baribir natija bo'ladimi, yo'qmi? Hammada ham 100% natija bo'ladi deb kafolat berib bo'lmaydi baribir. Bu harakatga ham bog'liq, to'g'ri. O'ziga ham baribir Alloh yuqtirgan qanaqadir nimadir bo'lishi kerak, o'sha narsani olib o'zi ishlata olish uchun 100% hech kim kafolat bera olmaydi. O'shaning uchun lekin hali universitetga kirmagan bo'lsa, o'sha maslahat berishimiz mumkin, to'g'ri PDP ga kelib, masalan, 1 yil vaqtini agar endi hali universitetga topshirmagan yoshdagi maslahat berishimiz mumkin, chunki bemalol bo'ladi, universitet hali kirmagan bo'ladi. Agar PDPdan misol uchun 1 yil vaqt ketadi, to'g'ri? 1 yil vaqtda agar natija qila olmasa, agar yarmidan misol uchun nimadir bo'ladigan bo'lsa, keyingi yil yana topshirib, universitetga davom ettirib, boshlab kirib o'qib ketish mumkin. Agar shunaqa men ham yangi keladiganlarga maslahatim, kelishdan oldin masalan universitetda o'qimasa yoki o'qigandan ingliz tili va matematikani yaxshi chuqur o'rganib kelsa ham,
Chunki hozir Unicorning yangi fazasida ingliz tili talabi kuchli qo'yilgan. Aniq ingliz tilini bilish kerak bo'lgan bolalar olinyapti. Shuning uchun yaxshilab ingliz tilini o'qib, ya'ni ingliz tilini bilmayman, ikkisini teng olib boraman, ya'ni ham ingliz tili ham shu Unicorning teng olib boraman desa, u ham shu vaqtlarda chalkashib ketishi mumkin. Shuning uchun kelishdan oldin ingliz tili va matematikani chuqur bilib kelsa, keyin bu Unicorning o'qishi oson bo'ladi. Va bizga o'xshab shu 6 oydan keyin yaxshi-yaxshi ishlarga kirishadi. Saydaraga sindan ham bo'y zo'r gap aytdingiz. Universitet intizomga yordam beradi. Masalan, uydagilarimga birinchi aytganimdan keyin xuddi shu gapni aytishing, agar universitet tashlasang, g'irt bekorchi odam bo'lasan, soat 10 gacha uxlaysan, keyin darsga borasan, o'rgana olmaysan. Chindan ham ertalab universitetga borishim kerak degan mas'uliyat bo'ladi, ertalab turasiz. Qandaysa, time managementni boshqarishga katta yordam beradi universitet. PDP'ni bootcamp'ga boshlashdan oldin qaysidir ma'noda g'irt bekorchi edim chindan ham. Hamma vaqtimni shu bootcamp oldi keyin. Shu universitetda ham borib, bootcamp Java o'rganib o'tirish kerak edi. Universitet ham universitetda o'qigan va universitetda o'qimagan odamni ishga borsa darajasi ajralib qoladi. Baribir. Ishda farqlanib qoladi. Universitetda o'qigan, bitirgan odamni baribir qandaysan. Unga munosabat sal boshqacharoq bo'ladi. Keyin yana masalan bizda bootcamp tuman 6 oydan beri o'qidik. Universitetni tashlagan va to'liq vaqtini Java'ga qaratgan bilan universitetni tashlamay birga ikkalasini o'qigan odamning deyarli farqi yo'q-da hozir. Mana 6 oy o'qidik, masalan bilim darajasi bo'yicha pashti bir xil ikkalasi deyarli. Daje bizani guruhda universitetda ko'pchilikni abituriyadan keyin guruh bo'lganimiz uchun bizda asosan universitet o'qiydiganlarda. Universitet o'qiydiganlar yaxshiroq biladi. Bizani guruhda Unicorning boshlaguncha ingliz tilini muhimlik darajasi qay daraja desak, juda muhimda ingliz tili Unicorn boshlash. Ya'ni dars boshlasangiz, asosan o'rganiladigan manba ingliz tilida. Bizda o'rganayotgan soha zamonaviy kasb hisoblanadi va hozirgi zamonaviy kasblarda eng oxirga chiqadigan bilimlar hammasi ingliz tilida. Agar ingliz tilini bilmasangiz, guruhdoshlaringizdan ancha qolib ketasiz. Chunki ingliz tilini bilgan odam sizdan 2 marta, 3 marta tezroq o'rganib qo'yadi. Unicorning barcha ingliz tilini bilish kerak, shart va zarur deydiki. Hozir ham talab shunaqa, u ingliz tili kamida IELTS darajasi 5.5 bo'lishi kerak, menimcha adashmasam, endi yangi fazada. Juda muhim. Ishga kirishda ham muhim. Masalan, siz endi dasturchisiz, qanaqadir muammo bo'ldi. Sizda exception otadi. Bu exception rus tilida otmaydi, o'zbek tilida otmaydi, ingliz tilida otadi. Siz uni o'qib tushunishingiz kerak. Yana muammo bo'lsa, siz inglizchada topasiz-da muammoni yechimini. Rus tilida yo'q, ingliz tilida, rus tilida bilmadim, deyarli yo'q bo'lsa kerak. O'zbekchada deyarli yo'q, vaqti yo'q. Hamma narsa ingliz tilida. Endi ingliz tili ishga kirgandan keyin ham ancha yordam beradi, o'qish davomida ham. Kamida shu eng minimum dokumentatsiya o'qish uchun yetarlicha ingliz tili bo'lishi kerak. Minimum talab, endi maksimum ketaveradi yuqorisi. Hamma narsa shu hozir manba ingliz tilida. Hozir o'zbekcha manba kam, endi rus tili bo'lsa, rus tilidan normal manbalar bor, lekin dunyo bo'lib hisoblasak, shu ingliz tilida manba ko'p, o'qiydigan manba ko'p. Yangi masalan maqolalar chiqsa, yangi texnologiya chiqsa, baribir ingliz tili bo'ladi. Shuning uchun minimum shu bilish kerak. Dokumentatsiya o'qish darajasida. Yana bitta eng muhim tarabi siz kod yozgunizcha inglizchada yozasiz. Siz terminlarni ingliz tilini bilsangiz, sizda o'sha terminlarni eslab qolish reserved keywordlar bor. O'zini kod yozish uchun ishlatiladigan so'zlar hammasi ingliz tilida. Siz ingliz tilini bilsangiz, 2-3 marta ko'rganda eslab qolasiz. Ingliz tilini bilmaydigan odam uni yodlash kerak, takrorlash kerak so'zlar. Bu so'z nima qilardi? Ingliz tilini bilgan odam bo'lsa, so'zni ma'nosini tushunib bo'ldi, bu so'z mana shu joyda kerak ekan deb bittada eslab qolishi mumkin. Meni anaqa tavsiya ham bergan bo'lardim bitta narsani. Xo'p, shaxsiy jabr tavsiya beradigan anaqa emasmiz-ku, lekin bitta agar mabodo siz shu Unicorning mana shunaqa loyihani hozirgi videoni ko'rib turgan bo'lsa yoshlar,
ve oje ko'rib turgan yoshlarda ingliz tili bilimi umuman bo'lmasa va kompyuterni ishlatmayotgan bo'lsa, faqat iPhone ishlatib, iPhone telefon ishlatib yurgan bo'lsa, masalan, to'g'ridan to'g'ri ertasi kuni ertalabda yangi kompyuter sotib olib, PDP ga kelishini tavsiya bermagan bo'lardi. Ozroq bu sohani qiziqib ko'rishini to'liq ma'noda, keyin ingliz tili xuddi siz aytgan gaplaringizga, ikkalaringizga juda ham qo'shilgan bo'lardim. Ingliz tilini o'rganish kerak. Umuman mana IT bo'ldi, ingliz tilida boshlanadi. Kerak, ingliz tili shart haqiqatan. Nimaga? Ikkinchi taklifim esa, no kompyuterni tushunib yurgan bo'lsa, papkalarni ochish, nimani qayerga joylashtirish, game ayniqsa o'yin, counter futbol o'ynab yurgan bola bo'lsa, undan tashqari ingliz tilidan darajasi intermediate darajadagi bemalol dokumentatsiyalarni o'qib tushunadigan darajada bo'lsa, zudlik bilan PDP ga keling, IT'ni o'rganing, biron bir dasturlash sohasini, matematikadan ozroq bilimlar bo'lsa, bemalol o'rgana oladi degan anaqadaman. Ingliz tilini ahamiyati hozirda e'tibor berib yurgan bo'lsalaringiz, yaqinda O'zbekistonga ko'plab programmistlar kelyapti, oqimi sifatida ko'rilyapti programmistlar. Ularni deyarli 100% ingliz tilini bilishadi. Shularni yonida yaqin 5 yillik kelajakda o'zimizga hammamiz maqsad qo'yganmiz, qastir ma'noda. Yaqin 5 yillik kelajakda ularni yonida birma-bir yelkama yelkadosh bo'lib o'rganib, kerak bo'lsa qastir ma'noda ularga ham o'rgata olib, nimalarnidir shunaqa darajaga yetishimiz uchun ingliz tilini inglizlardan ham yaxshiroq gaplasha oladigan darajaga yetishimiz kerakda. Shunda natija bo'ladi deb o'ylayman. Bundan tashqari o'sha ingliz tilini bilish orqali hozir chet el kompaniyalariga ham ishga kirishyapti. Yo'q, boshqa guruhlardan Yepam, Exadel o'sha kompaniyalarga ham ancha imkoniyat oshadi. Ularda onlayn ham bemalol ishlash mumkin. Uyda o'tirib, hamma bemalol sharoitda bo'ladi. O'sha kompaniyalarga ishga kirishyapti va bu ham juda ham katta o'sishga yordam beradi. U kompaniyalarda ishlash xalqaro darajaga ega, misol uchun chetga o'qishga boradigan bo'lsa ham, chet el tan oladi u kompaniyalarni, Yepam, Exadel shunaqa imkoniyatini yana ham oshiradi. Bundan tashqari yana o'sha maslahat aytib o'tishimiz mumkin. Qo'rqmaslik kerak risk qilishdan, misol uchun endi boshlayotganda hamma ingliz tilisi ham bor, bu yoqda matematikasi ham bor, baribir qo'rqadi, qanaqadir u yoqda to'lov shartnoma taklif qilishadi, u yoq summa ham qo'rqitadi, o'ylantiradi. Ertaga misol qanday ham o'sha boya biz aytganimiz imtihonlardan qo'rqib, misol ana qila olmasam, o'zlashtira olmasam, pulni to'lash kerak, shunaqa qo'rqish kerak emas, oldiga bitta niyat qo'yish kerak, maqsadni qo'yib, o'sha maqsadga bor anaqasi bilan harakat qilsa, o'sha Alloh ham beradi, harakatiga yarasha, o'sha niyatiga yarasha, agar bor imkoniyatini beradigan bo'lsa, natija qila oladi. Qo'rqish kerak emas, boshlash kerak, o'sha hamma imkoniyat PDP ham maksimal darajada qo'ldan kelgan yordamini beradi, harakat qilib natija qilish kerak. PDP ni mamlaka deb tasavvur qilamanda, magazin sifatida o'ylab qolamanda, hamma narsasi bordi. Просто bu ishdan kirib, narsalarni olib chiqib ketish kerakda. Ya'ni to'g'rilikka olish jarayoni narsa oddiy berilmaydi, savol berib beriladi narsalar. Ya'ni mana shunaqa deb tasavvur qilaman PDP ni. Ya'ni hamma narsa, yetarli sharoit, atmosfera, xonalardagi sharoit, ya'ni siz kelgan bola uchun o'rganish kerak bo'lgan, ya'ni ish jarayonida, o'rganish jarayonida kerak bo'ladigan hamma instruksiya va anaqa tullarni hammasi bor. Faqat shulardan foydalanish kerak. Ko'proq o'qish kerak. Mana shu narsa orqali albatta, haqiqatan aytgandek qo'rqish kerak emas. Albatta, yerishib. Bir gapingizga qo'shimcha qilmoqchiman. PDP faqat dasturlash sohasida bilim bermaydi. U hayotiy tajriba ham beradi. Siz odam komfort zonasida tushib qoladi har doim. PDP mana shu komfort zonadan chiqishga yordam beradi. Ya'ni shunday vaziyat keladi, kechasi uxlamay ishlashingiz kerak, kechasi uxlamay o'qishingiz kerak. Sizdan hech kim talab qilmasa, hech kim kechasi uxlamay turmaydi, hamma hech kim kechasi uxlamay o'qib chiqmaydi. Ya'ni shunday vaziyatlar bo'ladi, kechasi qolamiz, PDP ikkita uchta stolni birlashtirib o'sha uxlaymiz-da. Ma'lumki, bizning guruhda hamma shunaqa qildi-da. Chunki vaziyat shuni taqozo. Kvartirada turgan ekansizlar-da. Shunaqa deyarli uxlamagan PDP'da qolmagan odamni men bilmayman guruhimizda.
PDP-ga keyin yana bir zo'r nimalarning jamoa, ya'ni o'rtoqlar orttirish mumkin. Masalan, qalin o'rtoq bo'lib qolishingiz mumkin. 6 oy davomida masalan, kunda u bilan 8 soat bir suhbatlashib, u bilan endi umrbod o'rtoq bo'lib qolasiz masalan. Umrbod. Zo'r jamoa, atmosfera, polni programming, hamma narsa sharoit bor. Podkastimiz so'ngida nima deymiz? Hammalaringizga rahmat. Rahmat. Yaxshi suhbat bo'ldi, meni nazarimda. Endi so'nggi so'z o'rnida mana shu unicornni keyingi bo'ladigan bosqichlariga keladigan talabalarga bo'lajak dasturchilarga, dasturchilar, programmistlarga tavsiyamiz: qo'rqmanglar. Hamma sharoitlar yetarli PDP-da, PDP-ga kelinglar va o'zingizga mos, o'zingizga xos yo'nalishda yetuk kadr bo'lish uchun ta'limni eng zo'r ustozlardan olib, yaxshi va yetuk mutaxassis bo'lib chiqib ketishlaringizni tavsiya qilgan bo'lardik. So'nggi so'z o'rinda Odilbek Mirzayev deb gapi bilan tugatmoqchi edim. Menga yo'q qoladi. Omad yordam doiralariga. Hammaga rahmat. Rahmat kattagan.